Yer yuzida har 4-chi odamda yod tanqisligi kuzatiladi. Bu qoq, o'sma, bepushtlik, jismonan va aqlan rivojlanishdan ortda qolishga yod yetishmovchiligi sabab bo'ladi. Ammo har kuni ham yodga boy mahsulotlarni iste'mol qilavermaymiz. Organizm doim unga ehtiyoj sezadi. Ayniqsa bolalar, o'smirlar, homilador va emizikli ayollar. Yod moddasi, folat va askorbin kislotasi kompleksi sizga asqotadi. Olmas, sog'lom hayot uchun eng yaxshi odatlarni o'zlashtir. Shahar dorixonalaridan so'rang.